uydan oshib ketdi. Kvartiram pulini to'lamaysizlar. 4-oyga ketyapti. Ertaga pulni taxlab qo'yinglar. Bo'ldi, bo'lmasa uyni bo'shatib qo'yinglar. Ha, bir ikki sabr qilib turing. Pulimiz bo'lganda beramiz. Qayerga boramiz qishki kunida? Qayerga boramiz bolam bilan? Bo'ldi, eshitmayman. Tamom, ertaga pul taxib bo'lsin. Soat 4ga kelaman. Ayon bak bu bir kam dünyada kimning baxti bu ayon gündüzlerim tun yarım azar bolam keldi. Endi nima qilamiz? Ertaga pul topib bermasa uydan chiqarib yuboradi bizni. Nima qilamiz bolam?